Salom dostum. Bilmas bilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Eng foydali videolar bizning kanalda. Shuning uchun like bosib, yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Men esa boshladim. Qaysi oyda tug'ilganingizga qarab xarakteringizni bilib olamiz. Yanvar. Ushbu oyda tug'ilganlar kuchli matonatga egalar. Bunday insonlar juda sabrli sanalib, o'ziga xos kuchli xarakterga egadirlar. Ular kamdan-kam nolib, ichki hissiyotlari bilan kamdan-kam bo'lishishadi. Shuning uchun bo'lsa kerak, o'z muammolarini o'zlari hal qilgilari keladi. Yanvarda tug'ilganlar ko'pincha ijodiy ishlarni yoqtirishadi va kuch sarf qiladigan ishlar ularga uncha yoqmaydi. Fevral. Bu oyda tug'ilgan insonlar qattiq hisoblanib, xarakterlari juda og'ir insonlardir. Ular juda injiqlar, tez-tez jahllari chiqib turadi. O'zlarini qo'lga ola biladilar. Ular qiyinchiliklardan qo'rqishmaydi va tezda qaror qabul qilishadi. Shuning uchun bo'lsa kerak, odatda xato qarorlar qabul qilib qo'yishadi. Biroz arastchi sanalib, qasoskorliklari ham bor. Odamlarni o'z izmiga sola oladilar. Ishda ham faoldirlar. Bolalarni juda sevishadi. Mart. Bu oyda tug'ilganlar o'ta hissiyotga to'la insonlardir. Ular juda eziluvchan va muloyim insonlar. Ularni bo'ysundirish juda qiyin. Bunday insonlar kuchsiz bo'lganligi uchun o'zlariga doim kuchli insonlarni jalb qila olishadi. Mart oyida tug'ilgan insonlarga biroz qiyin, chunki ularning uyatchanligi ularga doim pand beradi. Aprel. Ushbu oyida tug'ilgan insonlar serg'ayrat va harakatchandirlar. Ular o'z yo'llarida aniq maqsadlarni qo'yishadi. Ular aql bilan ish ko'radilar. Shuning uchun bo'lsa kerak, boshqalar ulardan hayiqishadi. Aprel oyida tug'ilgan insonlar aniq maqsadlari sari kelajakka intilsalarda, bu intilish tez natija bermaydi. May. Bu oyda tug'ilganlar kuchli va talabchan insonlar. Bir qarorga tez kela olishmasa-da, o'z maqsadlariga erisha oladiganlar xilidan. Birovning gunohlarini tez kechirishmaydi. Shuning uchun ham turmush o'rtoqlari bilan ajralishlari ham mumkin, ammo keyin juda afsuslanishadi. Ular direktorlik kursilariga intiluvchan insonlardir. Ularga turmush qurishdan ko'ra biror bir kompaniyani boshqarish ancha oson. Iyun. Bu oyda tug'ilganlar, ular uchun eng birinchi ehtiyotkorlik turadi. Bu insonlar juda mehribondirlar. Qasoskor sanalsalarda, qasos olish qo'llaridan kelmaydi. Urushishni xush ko'rishmaydi va janjallardan qochib yurishadi. Odatda kayfiyatga qarab ish ko'rishadi. Bu oyda tug'ilganlar uyatchang va oddiylikka intiluvchan insonlardir. Ular odatda qiynaluvchan va o'zini tergovchi insonlar. Butun hayotini xarakteriga qarab yashashadi. Ich-ichidan qiynaluvchilar, romantik insonlar. Hayotidagi asosiy narsa bu oila. Avgust. Bu oyda tug'ilganlar o'ta ketgan mag'rur va mustaqil insonlardir. Yana ular mehribon va yordamni xush ko'ruvchi insonlardir. Tabiatan lider insonlar va boshqarishni xush ko'ruvchi odamlar turkumidan. Diqqat markazida bo'lishni yoqtirishadi, ammo juda mustaqillar. Oilaviy munosabatlarni hurmat qilishadi. Insonlarni o'ziga tez jalb qila olishadi. Ishonuvchan bo'lganliklari uchun tez-tez aldanishadi. Sentyabr. Bu oyda tug'ilganlar tez jahli chiquvchilardan, juda rashkchi insonlardir. Qo'llaridan juda ko'p ish keladi. Oilam deydiganlardan va sodiq umr yo'ldosh yoki do'st bo'la olishadi. Menimcha dunyodagi eng zo'r ota-onalar aynan shu oyda tug'ilishadi. O'zini bolalarga bag'ishlay oladigan ota-onalar. Oktyabr oyida tug'ilganlar juda oddiy, ammo shu bilan birga diqqat markazida bo'lishni yoqtirishadi. Haddan ortiq rashkchi, ijodiy ishlarda ulardan o'tadigani yo'q, ammo yalqovlikda ham oldingi o'rindalar. Noyabr oyida tug'ilganlar juda mehnatkash va o'zini butunlay ishga bag'ishlaydigan insonlar. O'zini sevuvchi va xudbin bo'lishlariga qaramay, oilasi uchun jon beruvchilardan. Ehtiyotkor va tejamkordirlar. Qattiq seva olishadi, ammo rashk qilishda ham ularga teng keladigani yo'q. O'z maqsadlari sari yengilmas va nima ishga qo'l urishsa olib keta biladiganlardan. Dekabr oyida tug'ilganlar portlovchi xarakterga ega, hissiyotga boy insonlar. Ular bilan gaplashganingizda aslo zerikmaysiz. Mehnatkash ammo yalqovlikni deb ishlarini o'z vaqtida qilmasliklari tabiiy. Oilaviy hayotda qiynalishadi. Xo'sh do'stam, siz qaysi oyda tug'ilgansiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Xo'sh do'stam, video sizga yoqdimi? Agar yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Kommentariyadagi manzil orqali esa Telegram kanalimizga o'tib qo'ying. Sizga tavsiya etilayotgan videolarni ham tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.